Bunca odam, ne kimi odam bu? Apçıkıylar, apçıkıylar. Toylar muborak firmasiga omad tilaymiz. Bizning eng ishonchli hamkorimiz, bir 10 yildan beri hamkorlik qilamiz. Yaxshi kuninglarda nafaqat qo'shiqchilar, hattoki o'sha dekoratsiya deymizmi, hamma xizmatlarni amalga oshirishadi. Omad tilaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz xalqimizning yaxshi kunlari. Tantana kechirasizlar, hozir bir mi? Endi biznesda bu show biznes. Alo. A. Qachon? Iyul. Yo. Iyul band, band iyul, band. Uzr. Qadirdonlar, albatta, xalqimizning yaxshi kunlari. Kechirasizlar, hozir bir mi? Alo. A. Avgust. Yo. Avgust band. Obbo, kechirasizlar endi. Xizmatchilikda. Sentyabr ham band. Toluk ben! Obo! Nima? Noyabr ham ben! Ya yilni oxirigacha band! Kim band qildi? Ha, buni hamma biladi. To'ylar muborak! Assalomu alaykum! Assalomu alaykum! Jasurbek, bitta savol mumkinmi? Xo'sh. Oxirgi paytda qaysi haligi organizatorlik firmasi bilan hamkorlik qilyapsiz? Xo'p. Axloniga siz o'zingiz tezkor topa olasiz. O'zingiz topingiz. Bo'lmasa 3ta savol beraman. Javoblaringizga qarab topishga harakat qiling. Kelishdingmi? Qani. Xo'p, savollashing. Birinchi savol. Bir oyda 29 ta to'y yozdiryaptimi o'sha firma? Ha. Bir marta borgan joyingizda muxlislar sizni yana xohlab bir joyga ikkinchi marta chaqiryaptimi? Bu ham to'g'ri. Xo'p, uchinchisi. Haligi kutib olish, mehmon qilish, kuzatish servisi ham a'lomi? Allah'a emanet olun. Cevap dayı. Bu toylar muborak firması. Taptın mı? Elbette taptıyız. Hani hazırım. Toya gidiyorum ben. Okey demem buraya. İyi size. Şimdi ben bir kastım şimdilerim ki olayım. Aha. Hareket edin. Qadrli teletomoshabinlar, qadrli Imronning muxlislari, demak, intervyumiz so'ngida 3ta qisqa savolga 3ta qisqa javobni Imrondan eshitamiz. Shunday qilib, Imron, siz o'z ashaddiy muxlisingizni kim orqali topgansiz? To'ylarim bor edi. Ha, to'ylar bor edi, to'qlayapsiz shekilli. Haligi sizni xalq ichiga yana yaqinroq kirib boshingizga kim savchi bo'lgan? To'ylarim bor edi. To'ylar muborak. Haligi sizni izlayotganlar, qidirayotganlar qayerdan topish mumkin? To'ylar muborak edi, aka. Qanaqa to'ylar muborak? To'y qilyapsizmi, nima bo'ladi? Bilmaysizmi, to'ylar muborak firmasi bor. Ha, to'ylar muborak firmasimi? To'ylar o'zim ham o'sha yerda ishlayman, esimdan chiqib qoldi. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum, qadrli to'ylar muborak firmasini aziz muxlislar. Demak, mana siz ko'rsin milyonda estradamiz yorqin san'atkorlardan biri, o'qitan san'atkorlardan biri, o'z baho san'atkorlardan biri. Shovu jahon. Demak, bugundan boshlab ular ham biz bilan birga. Endi biz oilamizga xush kelibsiz. Lekin oilaga kirishdan oldin kichkina bir kastik o'tkazamiz. Odamlar ishonish kerak, ko'rish kerak. Jonli ijroda to'ylar muborakni bir satrdan aytib beringchi.
Albatta uyarib qolmaysiz. To'ylar muborak. Shohjahon bilan birgalikda.